Azamat, bitta manga qara. To'xta, to'xt. Ha, jo'ra. Nima gap? Azamatni chaqirdim-da, usta bu. Yo, manga aytaver, Azamatni ishi bor-da. Manga aytaver. Mana shu g'ishtlarni bu tarafga olish kerak-da. Pul olamiz. Siz обед ni tayyorlayvering, maylimi? Mayli, mayli. Boring. Bu ustom biza ustom, abi. Azamat, bloklarni nariyoqqa teramiz, loylarni yasaysan, hamma g'ishtlarni bitta bitta terib bu xonaga olib kirasan. Usta bu? Siz ishlamaysizmi? Man ishlataman, ishla, ishla, tezroq ishla. Azamat ham bekordan bekor ketib qolmagan ekanda. E, ko'tarishingda. Yaxshimisin, Azamat? İyi. Yangi ishchimi? Keldingmi, Azamat? E, charchab ketdim-ki, ertalabdan beri ishlab. E, qayerlar yuribsan? Dam olishga keldim, usta bu. E, dam, dam bo'ladi, o'zi qishi bilan dam oldik-ku. Gapni eshit. Labbay. Bitta shiringina loycha qilgin. Xo'p, bo'ladi, usta bu. Tamom. Charchab ketdik.